Assalomu alaykum hurmatli va kanalning aziz tomoshabinlari va mehribonlari. Sizlarga sog'lik-salomatlik tilagan holda men Dilshodbek Ashurmatov yana sizlar bilan. Bugun Omadov kanalida mashhurlar ko'rsatuvi. Bugungi mashhurlar ko'rsatuvimizning mehmoni Maftunkor ovoz sohibasi Guzal Qirolichamiz Mahbuba Sattorova studiyamizga tashrif buyurdilar. Avvalambor xush kelibsiz biz studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun. Marhaba Sattorova, 1969-yil 23-fevralda mehnatsevar oilada tavallud topganlar. Oilada 6-ta farzand bo'lib, 4-chi farzand Marhaba Sattorovaning o'zlaridir. Marhaba Sattorova 2001-yili Xujand shahrining oliygohida o'zbek va adabiyot tili yo'nalishida o'qiganlar. Hozirda Jabrasul nohiyasining Guliston nomli qasrida rejissyorlik va Payvand nomli folk rol ansamblining ovozxoni yo'nalishlarida ishlab kelyaptilar. Marhaba Sattorova ikki o'g'ilning sevimli onajonisi va uch nevaraning suyangan buvijonisidir. Marhaba Sattorova ayol san'atkor bo'lishiga qaramay, oilada o'zlarining mehribonliklarini va tarbiya jihatdan farzandlariga o'rnak bo'lishlari tahsinga sazovordir. Marhaba Sattorovaning 87-taga yaqin shaxsiy qo'shiqlari va 42-taga yaqin kliplari bo'lib, barchasi mehr-muhabbat, ota-ona va to'y marosimlari uchun yaratilgan qo'shiqlardir. Yoqtirgan ranglari pushti, moviy, qizil, oq bo'lib, hayotdagi shiorlari yiqildingmi, qayta tur. O'shanda yutuq seniki bo'ladi. San'atdagi shiorlari esa go'zallikni sev. Mana shunday shiorlarga amal qilgan holda bugun Marhaba Sattorova mana shunday darajaga yetib keldilar. Bugungi qiziqarli suhbat jarayonini Rahim bobo nomli chiroyli oshxonadan olib boryapmiz. Marhamat, tomosha qilib, o'zingizning fikr-mulohazalaringizni kommentariyada qoldirishingizni so'rab qolamiz va videoga like bosib, qo'shlaringizni iltimos qilamiz. Sizning birgina e'tiboringiz Omad TV kanalini obro'sini ko'tarishga va o'z yo'nalishini davom ettirishga yordam beradi. Aksariyat holatda ko'plab savollar tushgan. Men harakat qilaman savollarni sizga yuborishga va savollarni yo'llagan muxlislarimizga avvalambor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Omad TV kanaliga befarq emasliklari uchun nihoyat savollarga o'tamiz endi. Ko'plab sizga savollar kelgan va bizning studiyamizning Omad TV kanalining birinchi savoli bu savolni ko'plab san'atkorlarimizga berib kelganmiz. Mana shu savol bilan boshlasak. San'at sohasiga kirib kelish jarayoningiz va kimga sababchi bo'lgan so'zlaringiz kim? Birinchi shu haqida gapirib bersangiz kerak. Avvalambor mana shu san'atga kirib kelishimga sabab bo'lgan inson otamdir. Negaki bizda uyimizda, oilamizda bolaligimdan, yoshligimdan otamiz Sherali Jo'rayevni, Kamoliddin Rahimovni, Oxun Madaliyevni, mana shu kabi san'atkorlarni va o'zimizni yurtimizdan Jo'rabek Nabiyevni, Jo'rabek Murodovni, mana shu kabi san'atkorlarni juda yaxshi tinglardi otamiz. Har kuni magnitofon lentalariga qo'yib, o'zlari oddiy nonvoy, kasb egasi bo'lganlariga qaramay, qo'shiqlarni birga-birga aytardilar. Qo'shilishib, ko'rishib, mana shu narsalar katta bo'lganmiz. San'atga ishtiyoq shundan paydo bo'lgan. Opam Sharofat Sattorova shoiralar kitoblari chiqqan. Shu kishining turtkilari bilan, shu kishini menga nima deydi, san'at va adabiyotga kirib borishimga katta turtki bo'lgan, katta menga sababchi bo'lgan inson shu kishining yordamlari bilan, maslahatlari, o'g'itlari bilan san'atga kirib kelganman. San'atga qiziqishim bog'cha vaqtidan boshlangan. Bog'chadan, maktabdan, konkurslarga, ozmonlarga qatnashib shunaqangi ijro etib kelganmiz. Endi qo'shiq, kuy, raqs, san'at, adabiyot bu hammasi hech kimni befarq qoldirmaydi bu narsa. Menimcha hammani bolaligi, yoshligi, go'dakligi davri ona allasi bilan boshlanib, umrini oxirigacha yoniga hamroh bo'lib ketadi. Shuning uchun san'atni sevmagan inson bo'lmasa kerak. Shu san'atni sevgan haqiqiy insonlar qatorida men ham san'atga shaydo bo'lganimda xursandman. Dilshodjon. Birinchi ustozingiz kim bo'lgan san'at sohasida? Birinchi ustozim san'atda faxr bilan aytaman. 10 yil o'qib hammamiz maktabdan ta'lim olamiz. Umumiy savodimiz chiqadi. Va hammamizga ashura darsi, qo'shiq darsi o'tiladi. Mana shu darsda notanma,
musiqa nima, ohang nima, ijro nima, sahna nimaligini menga ko'rsatgan inson Mustafa Jo'rayev bo'ladilar. Mana shu kishini behad yordamlari bilan juda ko'p bolaligimizda osmonlarga qatnashib, kumush medal sohibi bo'lganmiz, bir qancha diplom, grammatalarga ega bo'lganmiz, katta-katta viloyat, respublika bo'yicha sahnalarni ko'rganmiz. Bolaligimiz mana shu narsa bilan qiziqarli o'tganidan xursandman va o'z ustozim, birinchi ustozim Mustafa Jo'rayevdan behad minnatdorman. Rahmat javobingiz uchun. Biz bundan juda ham xursandmiz. Va navbatdagi savolga o'tsak, shu san'atga sohasini tanlab, orada san'atda to'xtalish bo'lgan sizda. Nima sababdan bo'ldi bu to'xtalish? Ya'ni ko'rmay qoldingiz. Ko'plab muxlislarimiz, muxlislarimiz savol yo'llaganlarki, to'ylarda va boshqa marosimlarda ko'rinmay qoldida. Agar savolga to'liq yondashsam, to'g'ri yondashsam, ko'z oldimga keltirib ko'rsam, san'atdagi faoliyatimni 2002-1 yillardan boshlagan bo'lsam, hozirgi davrga qadar qariyb 20 yil bo'ladi. Mani ijrochilik, qo'shiqchilik faoliyatimga 20 yil bo'ladi. Shu davrni agar hisobga oladigan bo'lsam, aslida menimcha bu savolga noto'g'riroq fikr yoki savol bo'lsam, chunki 20 yil ichida men hali to'xtaganim yo'q. To'y marosimlarida ham, xalq xizmatida ham to'xtaganim yo'q, ijod masalasida ham to'xtaganim yo'q. Faqat ijodingizni ko'rsatish, sahna yuzaga chiqarib, odamlarga keng targ'ibot qilish faqatgina san'atkorning o'ziga bog'liq narsa emasdi. San'atkor agar o'zi hamma narsani uddalay olganida, o'zi qila olganida, menimcha san'atkorni bugun chiqargan shu kecha chiqargan mashhurlarsa ertaga sahna yuzini ko'rib butun olamga yoyilardida. Shunday emasligi uchun ham biz ba'zan qo'shiqlarimizni shu bugun yozgan bo'lsak, 2 yildan keyin, 3 yildan keyin, 5 yildan keyin sahna yuzini ko'radida. Shuning uchun ijod masalasiga hech narsa deb bo'lmaydi. Menimcha shunday fikrdaman. Lekin men to'xtaganim yo'q. To'y marosimlariga borib turibmiz. Bizni endi menimcha bu muxlisamiz, muxlisimiz kim bo'lishidan qat'iy nazar bizni nohiyadan hisoblansa kerak. Biz endi o'z muxlislarimizga egamiz-da. Mana shu jumhuriyatimizni, yurtimizni har qaysi san'atkorni ba'zi regional bo'lsak, territoriya jihatidan bo'lsak, o'zini muxlislari kimgadir yaqinda, kimgadir uzoqda bo'ladi. Bizni ham o'zimizning muxlislarimiz bor. Ko'proq Istarovshan, Xo'jand, Bobojon Qafurov, qistaqo o'zining shunday taraflarga borib turamiz. Muxlislarimizga qarab turib to'y marosim deganmizda, shuning uchun. Rahmat javobingiz uchun. Navbatdagi savolga o'taman. Yosh o'g'il-qizlar san'at sohasini tanlash uchun nimalarga e'tibor berish kerak va nimalar qilish kerak? Shu haqida gapirsangiz. Yaxshi savol. Albatta, yoshlarimiz kelajagimiz qiziqishadi. San'at sohasini tanlab, shu san'atga kirish uchun avvalambor o'qish kerak, o'rganish kerak, san'atni sevish kerak va ustozlar maslahatiga, o'g'itiga, yo'l-yo'rig'iga e'tibor berish kerak, quloq solish kerak. Ko'proq ijod qilish kerak, ijod ustida ishlash kerak. O'zining shaxsiy ijodi, o'zining shaxsiy ishi bo'lsa, qo'shig'i yoki musiqasi bo'lsa, obro' e'tiborga loyiq bo'ladi. Ya'ni o'zini ustida ishlash kerak, ko'proq ishlash kerak. Rahmat. Javoblar uchun muxlis yuborgan muxlisamiz yoki muxlisalarimiz savollariga javob oldi degan umiddaman. Navbatdagi savol Jahongir degan yigitimizdan kelibdi. Hozirda nohiyamiz Guliston qasr faxrida ishlab kelayotgansiz. O'sha ish jarayonida kimdir bilan qattiq tortishib qolgan ekansiz. Shu haqda kamgina gapirib bersangiz, nima bo'lgan, sababi nima bo'lgan va u inson kim? Endi albatta nomlarini aytish zarur emas. Chunki men hozir hatto bunaqangi darajada tortishganim ham islomiyman. Tortishuvlar bo'ladi. Endi biz qo'shiqchilik sahnaga chiqib qo'shiq aytish jarayonida hali hech kim bilan tortishganimiz yo'q, lekin ikkinchi vazifamiz rejissura bo'lgani uchun barnoma tayyorlash jarayonida ko'p endi muammolarga duch kelib, ziddiyatlarga duch kelamiz.
Yana o'zimizdan barham topib ertasi yana ishlaymiz. Bu hech qanday nima emas. Lekin tortishuvlar bo'lib turadi. Xolasa xolamasa bo'lib turadi. Betortishuvlarsiz ish oldinga siljimaydi. Shuning uchun bu yerda hech kimni xafa bo'lishni ham kerak emas. Xafa ham bo'lmaymiz. Har holda yoshlar kattalarga, ish bajaruvchilar, ishni boshlovchilarga e'tibor bergan ma'qul. Shuni bildiramiz. Rahmat javobingiz uchun. Navbatdagi savol ijod jarayoni qanday bo'ladi sizga? Ijod endi ko'proq kitoblar, yaxshi shoirlarning she'rlari bilan shug'ullanish. Ba'zan o'zim yozib turaman, o'zim yozib turganim, ya'ni she'r yozib turaman, shu she'rni kuy ohangi bilan, so'z ohangi bilan keladi. Shu narsa ikkala holatda ijodim davom etadi. Qo'limga yaxshi shoirning kitobi tushib qolsa, bir joyda yaxshi she'rga duch kelsam, ma'qul qilsam, shunga o'z yo'l beradi, xudo ohang beradi va osmondan qolipga solamiz va kompozitorlarga murojaat qilamiz, studiyalarga murojaat qilamiz. O'zim qaysidir hodisalardan, hayotning qaysidir lahzalaridan qattiq ta'sirlansam, shu asnoda ham bir keladi, ilhom kelib, so'z bilan ohangga kelib, ham she'r ham qo'shiq birdaniga keladi. Buni ham qolipga solib tayyorlab, studiyalarga murojaat qilamiz. Kuchimiz yetkancha shuni xalqqa taqdim qilamiz. Ijod jarayonida kimlar sizga ko'proq yordam qiladi shu haqda? Agar sir bo'lmasa, ismlari bilan. Albatta, bu sir emas. Mehnat qilgan insonni ismini aytish faxr biz uchun. Biz bilan birga ko'pchilik mana shu viloyatimiz, jumhuriyatimizda ko'pchilik musiqashunoslar bilan, musiqa bastalovchilar bilan, musiqani bezovchilar bilan yuzma-yuz bo'ldim. Mana hozir 20 yillik faoliyatimda 80 dan ortiq qo'shiqqa qo'l urgan bo'lsam, mana shu davr mobaynida 40 dan oshiq qo'shig'imni muzikasini, musiqasini bezab, menga bastalab, kuy bastalab bergan insonlardan Ilhom O'rmonov, Shukur Jon Tojiboyev, Farhodjon Qodirov o'zimizning oxiyamizdan, Gulchehra Abdullayeva, mana shu kishilar bizga katta yordam bergan, Baxtiyor Ahmad Istarafshan shahridan. Endi hozir mana biz Guliston madaniyat qasrida ishlayapmiz. Necha yillardan beri bizga mana shu yerda jumhuriyatimizga juda mashhur bo'lgan nomdor inson, hamma taraflama mukammal san'at sohasida mahoratga ega bo'lgan inson bizni raisimiz, bizni madaniyat qasrimizni boshlig'i, rahbari Fatliddin Yusufi ham juda ko'p qo'shiqlarimizga sahna yuzini ko'rishga yordam berdilar va siyosiy qo'shiqlarimiz, ya'ni vatan do'stona, vatanni sevish, jonajon ulkamizga bag'ishlangan, do'stlikka bag'ishlangan, tinchlikka bag'ishlangan qo'shiqlarimizni yuzaga kelishiga, ularni kuyiga, ohangiga, har bitta so'ziga e'tibor berishimizga bizga katta yordam beradigan, maslahat beradigan inson Fatliddin Yusufi. Bularni musiqa bastalovchilarimiz, shoirlarimiz, kompozitorlarimizga behad minnatdormiz. Shular orqali san'atimizni xalq ko'radi. San'atkorlarimizdan, mashhurimiz san'atkorlarimizdan kimlarni ijodlarini hurmat qilasiz va o'zlarini yaxshi taniysiz? O'zimizni san'atkorlarimiz deganingizda bir nohiyamizni nazarda. Jabbor Rasulov nohiyasi san'at uchog'i. Man nazarimda shunday, juda ko'pchilik fikrini qo'shilsa kerak. Viloyat, jumhuriyat miqyosida olib qarasak, san'at uchog'idan bittasi, san'at maktablari ko'p bo'lgan nohiya hisoblanadi. Chunki bu yerda Jo'rabek Nabiyev maktabi bor. Karim Qosimov maktabi bor desak bo'ladi. Mana Dadajon Qutbiddinov yo'llari maktablari bor. Shularning ketlaridan ergashgan shogirdlar safi bor-da. Biz shularni hurmat qilamiz. Birinchi o'rinda nohiyamizdan Jo'rabek Nabiyev, Karim Qosimov, Dadajon Qutbiddinov san'atlarini hurmat qilaman. Shuhrat Nabiyevni san'atini hurmat qilaman. Haqiqiy san'at, haqiqiy mahorat. Fatliddin Yusufi san'atlarini hurmat qilaman. Haqiqiy professionalizm his etasiz. Bizni jumhuriyatimiz gullab yashnashiga, butun
jahonda nomini tarqatishga, domdor, nomdor qilishga o'z hissalarini qo'shgan insonlar bular. Shularni bizdan borishga harakat qilamiz. Hozirda san'at sohasida yoshlarimizni kimlarni hurmat qilasiz? San'at sohasida yoshlarimizni ham jalb etilishi, shu qiziqib kelishi san'atga juda faol hozir. Chunki madaniyat qasri bu masalada juda katta targ'ibot ishlarini yurg'izadi. Fathiddin Yusufiy boshchiligida biz yoshlarni ko'proq jalb etish uchun harakat qilamiz. Yoshlarimizni ichidan ham hurmatga sazovor bo'layotgan, xalqimizni ishonchiga kirayotgan hofizlarimiz juda ko'p. Masalan, Jahongir Xolmatov yaxshi ijodga ega, G'ulomjon Mirdadoyev yaxshi ijodga ega. Mana shu ustoz san'atkorlarimizdan o'g'it olib katta bo'lgan yigitlarimizdan Bobur Olimov mana yaxshi san'atga ega, o'z ijodlariga ega bo'layotgan yoshlarimizda ijod qilishyapti. Azimjon Egamberdiyev o'z ijodlariga ega. Mana Yunus Mirbaboyev masalan, bu kishi san'atlarini hurmat qilaman. Ko'p shunaqa otlar mumkin hozir men hammasini eslarim tushib tushmasa, lekin atrofimda ishlayotganlarni hammasi shunday. Mana Ixlosbek Uzoqov masalan, yaxshi san'atga ega, yaxshi ijodga ega bo'lishi. Shunaqa donishmand Qutbiddinov masalan, o'z otalarizidan borgan, hurmat qilamiz bularni san'atlarini. Yaxshi san'atkor insonlarimiz. Rahmat javobingiz uchun. Ancha suhbatimizdan o'zlarimiz xursand bo'lishdi. Ayol kishi san'atkor bo'lish yaxshimi yoki yomonmi? Ba'zan ayollar uchun dardli savol desak ham bo'ladi. Chunki san'atni nomli ish qiyin. San'atkor bo'lish murakkab holat. Buni hamma ham uddalay olmaydi, lekin havas qilgan inson haqiqiy mehnat etagidan ushlasa bo'ladi. San'atkor bo'lganimdan, san'atkor ayol bo'lganimdan hech ham xafa emasman, faxr qilaman. Kichkinaligimdan, yoshligimdan, bolaligimdan orzu qilganman. Masalan, Gulshan estradas ansambli. Karomat opa va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan hofizlar, Yulduz Usmonova, Zulayho Boyxonova, Hosila Rahimova masalan, shularga ergashib, shularni san'atlarini ko'rib havas qilganmiz. Biz pushaymon yemaymanda buning uchun. Chunki o'shalarni san'ati haq xalqi yoqqa bizga ham yoqadi. Yoqqandan keyin inson o'shanga intiladi. Yaxshi san'atga ega bo'lgan insonlarga intilib, nima deydi, ijod qilayotganimdan xursandman, pushaymon emasman. Lekin ayol kishi uchun kamina bo'lsa ham erkaklarga nisbatan og'irroq san'at. Nima uchun? Ayol kishi vaziyatni hamisha har taraflama qo'lida ushlab turishi kerak. Uni obro'si, sha'ni, nomusi, oilaviy muhiti, oilaviy tarozisi jamiyatdagi tarozisiga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Shuning uchun ayol kishi hamma taraflama o'zini tutib turishi kerak deb o'ylayman. Tutib turgan vaqtdagina san'atni ushlay oladi, uzoqqa bora oladi. Bo'lmasam ayol kishi bir pov etib yonadi-yu, uchadi. Mana shu narsani xohlamayman. Yangi san'atga kirib kelayotgan singillarimiz uchun ba'zan kuyib ketasiz. O'qiydilar, 4 yil, 5 yil san'at sohasida o'qiydilar, harakat qilishadi, lekin ijodga kirmayam san'atdan yuz o'girib ketib, haligi majbur qolayotganlar bor. Xohlamaymiz, lekin haqiqiy ushlasa etagidan san'at ham nom beradigan, ham obro' beradigan, ham sizni butun umrga inson bo'lib yashaganingizga pushaymon yedirmaydigan kasb hisoblanadi. Shuning uchun bitta oxirgi maslahatim yosh singillarimiz uchun to'g'ri bo'lish, ijod qilish, mehnatdan qo'rqmaslik, kamchiliklarni betga aytganda inobatga olish va tanqiddan qo'rqmaslik kerak. Biror inson beayb parvardigor deyishgan, biror inson bekamchilik bo'lmaydi manimcha. Hammamiz kamchilikka ega, lekin qo'rqmasdan Xudo bergan iste'dodni o'z yo'lida davom ettirish kerak. Minnatdormiz javoblar uchun va muxlislarimizni ko'plab talablarga binoan Marhaba Sattorova va
san'atkorimizdan Jon Litchro kuchayapti. O'zingizni yoqtirgan qo'shig'ingiz bo'lsa, marhamat, muxlislarimiz, muxlislaringiz uchun bitta Jon Litchro aytib bersangiz. Даже жайында бы санат барбурганна ки амбатта Джон Литчро болуш керек ва кошоны тахтамат ян болуш керек. Рахмат. Инде бүгүн мен ана шу жерге таклиф кылганыңызда ният кылып яңгы жазылган неме дейди? Илхам келгенде яңгы жазылган кошоларыбыздан бир эки тобу келгендим. Агар ижода берсеңиз шулардан aytmoqchiman. Mani hayotimda juda katta ahamiyatga ega bo'lgan insonlar birinchi o'rinda ota-onam. Onajonim, otam baxtimda 80 yoshdalar. Har ikkalalari hayot otasi bor, onasi bor, eng baxtli inson deyishadi. Xudoga ming qatla shukr shu insonlarning borligiga. Qayta-qayta ona to'g'risida qo'shiq aytsam aytgim kelaveradi. Onamga, otamga bag'ishlab kamida bir 3-ta, 4-tadan oshiq qo'shiqlarimiz mavjud. Ya'ni bu qo'shig'ingiz ota-ona haqida, shunday? Yo, ona. Ona haqida. Faqat ona haqida. Ona haqida. O'zimiz ham ona bo'lib, qaynona bo'lib, nima deydi? Bebi bo'lib ko'ryapmiz. Haqiqatan ham ona allasi, onaning mehri bola uchun, farzand uchun, dunyo uchun eng kerakli mehrlardan biri ekan. Marhamat azizlar, Marhaba Sattor va san'atkorimizdan Jon Litchro ishdan bo'ldi. Tongda esgan mayin shaboda olib kelar ona allasi. Xushbo'y hidlar bo'y taratadi. Tinglab dirkash ona allasi. Tongda esgan mayin shaboda olib kelar ona allasi. Xushbo'y gullar bo'y taratadi. Tinglab dirkash ona allasi. Baxt neligin olamga yoyar. Dil mehrini farzandga berar. Beshik kuchi xudodan tilar. Ona mening, ona jonginam. Bugun bildim qadringiz niman. Ona mening, ona jonginam. Bugun bildim qadringiz niman. Hayot tashvishlari shoshar damodam. Dardingizga malham bo'lolmadim man. Sizdan ko'ra mehribon topolmadim man. Mehringiz oldida bosh egdim budam. Ona mening, ona jonginam. Qadringizni bugun bildim man. Ona mening, ona jonginam. Bugun bildim qadringizni man. Bugun bildim qadringizni man. Ey yashin. Ona haqida kuylagan bunday qo'shiq har kimni yuragiga yetib borishi aniq. To'g'risi, bu qo'shiqdan men ham ta'sirlanib ketdim. Chunki hayotda onajonimdan ayrilgan bo'lsam,
bir lahzada onajonim bilan bo'lgan kunlarimni esladim. Buning uchun sizlarga juda ham xursandman va muxlislarimiz ham muxlislarimiz va Ummat Toy kanalining kuzatuvchilari ham juda ham xursand. Albatta kamchiliklar uchun uzr so'raymiz, agar kamchilik yo'q bo'lganmiz. Yo'q, bunda to'quvchilaringizda kamchilik topolmadik, ya'ni mana muxlislarimiz baho berishadi jonli ijroga. Albatta kommentariyada kutib qolamiz o'zingizni fikr va mulohazalaringizni. Agar ham desangiz, butun dunyoni larzaga solgan kun masalasiga aylangan koronavirus masalasi juda tashvishli. Juda oqibatlar yaxshi bo'lmayapti, ko'ryapmiz, lekin hayot davom etadi, dunyo hamisha turgan turadi. Biz ham mana shu axborot vositalari orqali ko'rib, jamiyatimiz, butun dunyo qanday harakat qilayotganini ko'rib turamiz. Qaysi kuni shu masalada bir ilhom kelgan edi, bitta yozgan edik. Agar ham desangiz, shuni taqdim etsak. Aziz muxlislar, kutilmagan yangilik, ya'ni Ummat Toy kanalida Mahbuba Sattorova yangilik qilgan ekanlar, birgalikda jonli ijroda ishlaymiz. Hayot go'zal, dunyo go'zal, bu kunlar go'zal. Inson bo'lib kelganimga ming karra shukr. Allohdan o'rgilayin azaldan azal. Berdi bizga oliy ne'mat aql va shuur. Kun tundan oq qoradan iborat dunyo. Sinoviga bardosh berar qolgani ro'yo. Bu kunlar ham o'tib ketar tush kabi go'yo. Siz bizdan ehson qolar shundaymikan yo. So'rang do'stlar, tilang do'stlar, qiling ibodat. Dard bergan darmon berar bo'lsin ijobat. Azob ichra, armon ichra qolmasin odam. Osmonga o't tutashganday tutmasin motam. Saxovatdan, muruvvatdan yashar dunyo. Yashasin odam. Tuproq olsa oltin qilgay saxiy qo'llarini. Vatan desa obod qilgay bog'u cho'llarini. Panohida asrab yurar musofir jonni. O'zi berib, o'zi olar bu imtihonni. So'rang do'stlar, qiling do'stlar, bo'lsin ijobat. Dard bergan darmon bo'lar, bo'lsin ijobat. So'rang do'stlar, tilang do'stlar, qiling ibodat. Dard bergan darmon berar, bo'lsin ijobat. Ey yashin. Bunday kutilmagan jonli ijrodan bizam Mato kanallari xotinlari va muxlislarimiz juda ham xursand bo'ldik. Rahmat jonli ijro uchun. Navbatdagi savolga o'tamiz endi. Bugungi hayotingizdan minnatdormisiz? Shohruxda gapirsangiz. Dilshodjon, albatta minnatdorman. Buni to'liq minnatdorman. 100% ma, necha foiz deysa, shu qadar minnatdorman deyman. Chunki boshimda sarpanohim ota-onam, ortimda farzandlarim, yaxshigina oilam, mahallam, mana butun nohiyam, mana hurmat qiladigan, eshitadigan, tinglaydigan hamma erkaligu yaxshilik va yomonliklarimni, nima deydi, kamchiliklarimni ko'taradigan do'st yorlarim borligiga shukr qilaman, behad xursandman. Avvalambor Tojikistonim, kindik qonim to'kilgan ona tuprog'im, vatanim, butun dunyoga mashhur bo'layotgan o'zini
namunaviy tomonlari bilan mashhur bo'layotgan mana shunday diyorim borligidan xursandman, Dilshodjon. Hammamiz xursandmiz. Ertalab uyqudan turganimizga, sog'-salomat, yaxshi toza havodan nafas olayotganimizga, shunaqa chiroyli ziroq suvlardan ichayotganimizga, nozu ne'matlar tabiat bergan, quyoshimiz berayotgan, oftobimiz berayotgan nozu ne'matlardan tatiyotganimizga ming bora shukr. Mana kundan kunga rivojlanib taraqqiy qilib, kundan kunga yashnab borayotgan davlatimizga, davlatimizning siyosatiga, davlatimizning davlatdorligiga behad shukronam. Va shu davrda, shu makonda, shu zamonda yashayotganimizdan behad xursandman. Ba'zan kinolarni ko'rib, o'tmish tarixlarini ko'rib, varaqlab kitoblarni aytamizki, mana shunday zamonda yashayotganimizdan xursandmiz. Shunday emasmi? O'zingiz ham xursand bo'lsangiz kerak. Albatta, sizning fikringizga muxlislarimiz ham 100% qo'shilishadi. Va mana shu mashhurlar ko'rsatuvimizning so'nggi daqiqalarida muxlislaringizga va OMTV kanalining kuzatuvchilariga niyatlaringiz, tilaklaringiz. Bu juda yaxshi menga berilgan fursat. Tilak bildirish, minnatdorchilik bildirish juda yaxshi fursat. Avvalambor aziz muxlislarim, muxlisalarim, san'at shaydolari, bizni ko'rib, ko'rmay turgan insonlar, bizga nisbatan befarq yoki farqli bo'lgan insonlar, hammalaringizga borlaringizga shukr. Bizni san'atimizga e'tibor berayotgan insonlarimizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Shu kungacha bizni nima deydi, tan olgan, inobatga olgan insonlarga behad minnatdorchilik bildiraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, dunyo turguncha turinglar. Bizni har bir chiqargan yangiligimizni inobatga olganlaringiz uchun, vaqtingizni ayamaganingiz uchun, qancha tashvishlar bo'lishiga qaramay, biz ko'tarayotgan masalalarga hamdard bo'lganlaringiz uchun kattakon rahmat. Inson bo'lib kelganimiz uchun hammamiz shukr aytamiz va men qatori birga yashayotganingiz uchun men sizlarga shukr deyman, rahmat deyman. Va bundan keyingi ijodimizga ham bildirayotgan hamma fikrlarga, kamchiliklarga, tanqidlarga hatto rahmat deyman, shukrona bildiraman. Farzandlaringiz sog' bo'lsin. Muhabbat bilan yashang. Facebookdagi, Instagramdagi, internetdagi do'stlarimiz, uzoqdagi, yaqindagi do'stlarimiz bor bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Mana aziz OMTV kanalining kuzatuvchilari, bugungi mashhurlar ko'rsatuvimizning mehmoni Marhaba Sattorova bilan bo'lgan suhbat jarayoni o'z nihoyasiga yetdi. O'zingizning fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Kelgusi mashhurlar ko'rsatuvida ko'rishguncha, xayr. Sog' bo'ling.